Tafsilotlariga ko'ra, Kamerun Respublikasidan kelgan bir necha fuqaro o'zlarining jinoiy niyatlarini amalga oshirish maqsadida O'zbekiston Respublikasiga go'yoki sayyoh sifatida kelishi fuqarolar mulkini talon-toroj qilish payiga tushishadi. Ular Kamerun davlatida bo'la turib, jinoiy rejalarni amalga oshirish uchun O'zbekistonda istiqomat qiluvchi bir necha fuqaro bilan internet ijtimoiy tarmoqlari orqali muloqotga kirishib, o'zlarini investor sifatida tanishtirishadi. Muloqot jarayonida o'zaro hamkorlik taklif qilib, fuqarolarning faoliyat turi, iqtisodiy tomondan moliyaviy ahvolini bilgan holda sarmoya kiritish imkoniyatlariga ega shaxslarni saralab olishadi. Shundan so'ng o'zlarini ham ushbu soha vakili sifatida ko'rsatib, ishonchiga kirishadi. O'zbekiston Respublikasiga barchasi 100 AQSh dollarlik kupyuralardan iborat katta miqdordagi 2 milliondan 10 million AQSh dollarigacha bo'lgan pul mablag'larini olib kelayotganliklarini, biroq ushbu pullarni bojxona xizmatida chetlab o'tish uchun qora va oq rangga bo'yaganliklarini aytib, o'zbekistonliklarni ishontirishadi. 100 AQSh dollari O'zbekiston Respublikasi fuqarosi bersa, ushbu pullarga bir qancha kimyoviy vositalar bilan ishlov berilgandan keyin ular haqiqiy dollarga aylanib qolishini tushuntirishadi va ushbu holatda ko'rib turganingizdek, maxsus kimyoviy vositalar bilan ishlov berilgandan keyin haqiqiy dollarga aylanib qolayotgani ko'rinadi. Ushbu holatni ko'rib, fuqarolarimizga ishonib, ushbu chet davlati fuqarolariga o'z pullarini ishonib topshirishadi. Fuqarolardan jami 340 ming AQSh dollari miqdordagi pul mablag'larini aldov yo'li bilan egallab, juda ko'p miqdordagi mulkiy zarar yetkazishgan. Mazkur holat yuzasidan Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti tomonidan Kamerun Respublikasining bir necha fuqarolariga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borildi. Unga ko'ra, ushbu fuqarolar firibgarlik jinoyatidan tashqari ko'p miqdorda qalbaki pullarni o'tkazish bilan ifodalangan ijtimoiy xavfli qilmishni sodir etgan ganliklari aniqlanib, Kamerun fuqarolari Ipolit Aristid, Bekob Patrik va Sinduya Fabianlarga nisbatan Jinoyat kodeksining 168-chi moddasi 4-chi qismi A bandi va 176-chi moddasi 3-chi qismi A bandi bilan Rodrige Vilfredga nisbatan Jinoyat kodeksining 168-chi moddasi 3-chi qismi A, B bandlari bilan va Jon Fombeylarga nisbatan esa 168-chi moddasi 4-chi qismi A bandi bilan ayblov e'lon qilinib, ularning barchasiga qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan va dastlabki tergov harakatlari tamomlandi. Shu o'rinda fuqarolarimizdan firibgarlarni to'rlariga ilinib qolmasliklari uchun o'zlarini pul mablag'larini yoki bir qimmatbaho buyumlarni berayotgan shaxs haqida to'liq ma'lumotga ega ekanliklarini o'ziga ishonch hosil qilib, ushbu kabi operatsiyalarni tegishli mutasaddi idoralar orqali bajarsa maqsadga muvofiq bo'lar deb o'ylaymiz. Hozirda jinoyat ishi yuzasidan ayblov xulosasi tuzilib, tegishli sudlovlikda ko'rish uchun O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasiga yuborilgan.